oramız. Barbir FIFA kullarida ushbu futbolchilar terma jamoa yig'inida bo'lishdi va ko'ramiz bu ularga qanday ta'sir qilgan. Lekin mana shunday o'yinlarni menimcha ko'rgani tashrif buyursa yaxshi bo'lardi. Nasus o'zi hatto terma jamoa o'yinlariga ham kela olmayapti hozir Srechko Katanets. Va bu esa Surxon tarkibi. Surxon jamoasi bugun ancha hujumkor taktik sxema tanlagan, lekin o'yin davomida albatta bunday yuqori o'sha hujumkorlik ko'rsatish. Marushich to'pni o'yinga kiritib berdi va o'yin boshlandi qadrli do'stlar. Tarkiblar bilan tanishib olsak bo'ladi endi. Bugun Surxon jamoasi mehmon, keling aynan mehmonlar tarkibini aytib o'taman. Ular darvozasida birinchi raqamda Artyom Patapov harakat qilyapti, yaqqol sezilyapti o'yinlarda. Oldinlari qandaydir sal xavotir sezilib qolardi. Hozir ajoyib solo yurish Cholovichdan va mana pas jarimada uning ichiga. Xo'sh, zarba ko'ramiz. Abduxoliqov to'pni o'ziga bo'ysundira olmadi. Hali ham imkoniyat bor. Hujum davom etadi. Chap qanotdan zarba, rikoshet va to'p maydon tashqarisiga chiqib ketmoqda. Ux! Hammasiga Cholovich sababchi bo'ldi. Takroran ko'ramiz. Mana pas. Boshida Marushich zarba yo'llay olmadi. Lekin keyin Bozorov to'pni o'sha Marushichga borishini ta'minladi va Marushichning zarbasini osh mana, lekin shoshmas kerak uzatma amalga oshirishga. Hujumda qoida buzib qo'yildi. Va Abduhamidov nohaq. Surxon aslida statistikaga qaraydigan bo'lsak, juda qulay raqiblardan hisoblanadi. Ketma-ket o'yinlarda g'alaba qozonayapti Nasab. Hozir esa ajoyib imkoniyat, zarba va darvozabon Patapov Surxonni qutqarib qolayapti muqarrar goldan. Bobur Abduxoliqov. Murakkablik yetishmadi. Ham burchak ham biroz o'tkirlashib ketib qolgan ekan-a. Lekin shunday qilib u himoyachidan o'zib ketgan. Mana pas sal uzoqroqqa bo'ldi. Mazgavoy yetib boradi katta ehtimol. Ha, to'pni maydonda saqlab qoldi. Ortga pas. Nasrullayev Trivela subida to'pni uzatdi va ajoyib gol. Ofsayd bormi? Yo'q, yo'q, ofsayd yo'q. Marushich hisobni ochmoqda. Juda chiroyli uzatma bo'ldi. Sherzod Nasrullayevdan oyoqning tashqi tomoni bilan endi otadi, chiqib tavakkal qilib o'ynashiga to'g'ri keladi. Xo'sh. Ha, mana. G'aybullayev ofsaydda, lekin Marushich emas. G'aybullayev darvozabonga tegib ketdi, lekin gol bo'lingandi. Menimcha gol inobatga olinishi kerak. Ya'ni ofsaydda turib, hozir darvozabonga tegib ketgani menimcha rol o'ynamasa kerak. Undan oldin chunki Marushich yutib bo'lgan edi bu duelda. Boshdan zo'r o'ynaydi baribir. Marushich o'sha shabab alaxlik. O'zaro uchrashuvlar statistikasi 27-ta o'yin. Mana gollarni takroran ko'ryapmiz. Muxlislarning reaksiyasi bunga. Kazdan sal ertib berish kerak edi menimcha hozir to'pni. Ikkilandi va buni oqibatida sezdirib qo'ydi qayerga to'pni uzatmoqchiligini. Va endi Nasaf futbolchilarida tezkor qarshi hujum, ofsayd yo'qmi? Bobur Abduxoliqov birga bir vaziyatga chiqib bormoqda. Zarba va gol! 2-0. Ammo ofsayd qayd etilayapti. Ana ko'ramiz. Bor ekan, bor ekan. Qalliki pas berilmadi-ku. Endichi. Ha, endi ham bor ekan. Bor. Abduxoliqov sal oldinroqda baribir harakat qilayotgandi. Ortga biroz qaytdi-yu, lekin baribir bu yetarli bo'lmadi. Yaqinroq pas berildi va Hamidjon qo'lini ko'taryapti, to'p raqibning qo'liga tegdi deb. Mana to'p raqibga tegib qaytdi, lekin o'sha paytda qo'liga to'p tegdimi raqibning? Mana qarang, G'aybullayevning ko'rinmadi bu yerda, lekin bu yerda ko'proq tanasizlar o'rtasidagi masofa juda yaqin edi. U yerda Olib G'aybullayev reaksiya qilishi juda qiyin edi. Mana o'yin davom etadi. Javohir Siddiqovni. Va munosabatida mana to'g'ridan-to'g'ri zarba berilyapti.
Biroz bu yerda takroran ko'ramiz. Yomon tepmadi lekin qarang, yaqin pastki burchakka zarba yo'llaganida. Humoyun Sherbotayev. Endi hozir Sidiqov. Qanotga Cholovich. Aldab o'tishi ham mumkin. Yo'q, pas berdi, yaxshi uzatma, boshlan zarba. Oh, xo'zgina. Mumkin edi. Juda yaqin keldi hozir Nasaf futbolchilar ikkinchi golga. Biroq yakuniy zarbaga aniqlik yetishmadi. Albatta Patapovning hozir e'tirozi. Qanotga yana. Ojan Yozov o'zini holatini biroz o'zi qiyinlashtirib qo'yibdi. Oxir baribir to'pni berib qo'ydi Nasaf futbolchilarga. Cholovich. Cholovich o'tib ketdi 3 futbolchi qurshovidan. Endi pas va oh, Patapov muqarrar goldan qutqaryapti. 100% vaziyat sovg'a qildi, faqat Bobur darvozabon bilan bo'lgan duelda yutqizib qo'ydi. Lekin himoyachi qarang, yana xatoga yo'l qo'ygandi. Hamidjonov o'tkazib bordi Bobur Abduxoliqovni. Tomoshabinga aylanib qoldi ushbu vaziyatda. Qo'l emas. Qarang, Patapovning yuziga to'p tekkan ekan, hayron turibdi. Lekin Nasafda ko'plab imkoniyatlar bo'ldi, xususan Bobur Abduxoliqovning o'zida kamida 2 ta yaqqol golli vaziyat yuzaga keldi. Faqat sal omad kelmayapti hozircha Nasafning ikkinchi hujumchisi Stefan Cholovich yana ajoyib usulda pas, qarang, oyog'ining tashqi tomoni bilan Bobur Abduxoliqov zarba, yana yetib qaytmoqda. Chiroyli gol bo'lishi mumkin edi bunisi ham. Petnyov chap qanotga. Shaydulovdan yuqoridan pas, lekin ikkinchi qat imkon berishmadi. Endi Ch Haydarov o'tkir burchakdan va gol. Hisob tenglashmoqda. Bo'larkan, boya nimaga bittada tepmadi. Hozir mana bitta urinishda zarba berdi Abdug'ofur va o'ziga xos salto bilan bu golni nishonlamoqda. Tarixiy gol bu. Hozir o'ng qanotdagi Ikrom o'rniga tushdi. Golni takroran ko'ramiz. Qarang, Nasaf himoyasi ham mana shu yerda sust harakat qilibdi, lekin G'aybullayev ham kurashmadi, golbin ulgurmadi. G'aybullayev ko'proq hozir e'tirozga sabab bo'lyapti. Qani Igor Golbin bilan Ne'matov aynan G'aybullayevdan jahli chiqyapti. Nega oxirigacha yugurmading deb Nasrullayev ham aynan e'tirozini unga aytmoqda. Endi bo'lar ish bo'ldi. Hammasini endi qaytadan boshlash kerak futbolchilar ham, chunki keskinligi ortda. Surxon jamoasi tomonidan kiritilgan gol bunga zamin yaratib berdi. Fol ochiqchasiga qoida buzyapti Surxon futbolchilari. Kerak emas. Nasrullayev negadir biroz emotsiyalarga berilib ketdi. Va hozir bu uchun sar. Oh, qizil! Qanday qilib? Oho, ana endi bu haqiqiy derbiga o'xshayapti, qadrli do'stlar. Qoida buzdi, ochiqchasiga bu yerda qoida buzdi Jumayev. Keyingi voqea kerak bizga. Na yo'q, yo'q. Qarang, ulgurmagan ekan ha Akmal Mazgavoy. Bilgan ekan, hozir Nasrullayev jazolanish mumkinligini bilib, shu zahoti Nasrullayevga yopishdi, lekin Nasrullayev qoida buzib bo'lgandi. Mazgavoy shu yerda ham sovuqqonlik qilib, jamoadoshini xatodan qutqarib qolmoqchi bo'lgan edi, ammo ulgurmadi. Endi bilmadim. Hozir albatta emotsiyalar hammasiga sabab. Bu to'g'ridan to'g'ri qizilga tortarmidi yoki yo'q, endi bu endi hakamlarning ishi, men umuman hozir endi to'xtalmoqchi emasman, biroq hali vaqt bor. Hozir vaqt. Garchi 10 nafar futbolchi bilan qolsa ham Nasaf, lekin Nasaf Barboz maydonda o'ynayapti. Faqat G'aybullayevdan biroz qaltis edi. Mana imkoniyat, Bozorovdan pas, yaxshi imkoniyat. Zarba, biroq Patapov o'z o'rnida. Marushich deyarli yiqilayotgan holatda zarba berdi. Hozir ko'ramiz. Ro'zqul Berdiyev tavakkal qilib ko'rsa kerak. Tushganida Marushich tayyor turgan edi. Bu xavfli zarba va Patapov qutqardi. Uzoq masofadan, lekin aniq zarba edi. Pastki burchakka.
hujumlarni yaxshi qo'llab-quvvatlamoqda. Mana bu yerda esa G'olib Qaybullayev to'pni qaytarib berdi Nasaf jamoasiga. Oh, keskin o'ynaldi hozir, lekin hakam qushtak chalmadi, holatga qo'yib qo'yishi mumkin edi bu xat harakati bilan. Ha, qarang, topga emas, aynan raqib oyog'iga o'ynadi. O'zi ham qo'rqib ketib, qarang, hakamga qarab qo'ydi va ikkinchi sariq, qadrli do'stlar. Mana hozirgina aytib turgan edik, Hamidjonov maydondan chetlatilmoqda. Nasaf himoyachisi, qanot himoyachisi ortidan, ana endi Surxon qanot himoyachisi maydonni tark etyapti. Ko'rdingiz-a, sariqqa, ikkinchi sariqqa aslida sabab bor ekan. To'pga umuman teginmaganda, menimcha Varqiya ham menimcha yana bitta hujum uyushtirishiga imkon beradi, ha? Mana pas Ne'matxonov ishonchli o'ynadi ikkinchi qavatda. Qoidabuzarlik yo'q, chiroyli o'ynadi Pletnyov. Surxonga ham imkoniyat berilyapti qarshi hujumda, hozir yaxshi imkoniyat, qarang. 4 ga 3 holat deyarli va qanotga pas berildi Jumayev. Chalg'itdi. Ofsayd, ofsayd bor, menimcha charchabdi, qarang. Yugura olmayapti ham hattoki Haydarov, lekin juda muhim golni urdi u. Va charchabdi. Bo'ldi, hakam qushtagi chalindi, qadrli do'stlar. Va uchrashuv o'z yakuniga yetdi. Dramatik tarzda o'tdi voha derbisi. Va ikki jamoaga ham rahmat. Nasaf to'g'ri so'zdan o'pkalash kerak. Yaqqol ustunlik. Birinchi taymda qancha boy berilgan vaziyatlar realizatsiya etishmasligi, ikkinchi bo'limda esa Sherzod Nasrullayevning emotsiyalarini jilovlay olmasligi